havaskorlik jamoasi va bolalar namunali jamoasi unvonga ega badiiy havaskorlik jamoalarining ijodiy sinov attestatsiyasidan o'tkazish to'g'risida O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirining 2023-yil 2-noyabrdagi 183-chi son buyrug'i ijrosini ta'minlash maqsadida Farg'ona tumani madaniyat bo'limi qoshidagi Vodil chashmasi ashurla va raqs xalq ansamblining attestatsiya uchun tayyorlagan konsert dasturi Buxoro to'lqini ijro etadi Vodil chashmasi ashurla va raqs xalq ansambli Thank you.
Kurash. اجرا etadi Vodil chashmasi ashlaba raqs xalq ansambli. Thank you.
اجرا etadi Vodil chashmasi ashula va raqs xalq ansambli. Oh,